Nexia so'ragan obunachilarimizga. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Varianti bormi? Variantiga ham bor. Boshdan qachasini bersin? Kelishda bo'ladi variantiga ham. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2003-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Best. Nexia so'ragan obunachilarimizga nechanchi yildiz? 2000-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Motor sonustram milliard motorda. Motorlarda kamchilik yo'qmi aka? Kamchilik yo'q, mo'yyaman. Aha, propan o'rnatilgan avtomashinaga akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Ballonlar ham yangi dedingiz-a? Bir hafta bo'lib qo'yilgan. Bir hafta bo'libdi, mana holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Yangi yumshoq ballonlar taqilgan. Saloni ko'rib o'tamiz. Mana salon eshik avtoshkalari. Bolik chiqol bor. Leningradgacha qilingan avtomashinaga. Probeg 140 000 km masofani bosib o'tgan. Mana salonimizni ko'rinishi hech qanaqa tamom bo'lib qolmagan. Mana yon taraflar ham ko'rinishi. Shunkasi yo'q. Mana orqa eshiklar ham. Hop, orqada hammani keyin poligimiz bor, chiqollar bor, mana sidenalarni ko'rib turibmiz, yaxshi turibdi holati. Mana yon tomonidan ko'rinishi. Avvalgi yo'q. Xo'p, menda sotish huquqi ham bor. Avvalgi yo'q. 5000. 38 ming. Ana, 38 ming aka. 38. Narxi 38 ming narx qo'shib, kam bor. Variantiga ham bormi aka? Qisqa muddatga bo'lsa, variantga kelsa bo'ladi, ha? Kraskasi qanday? Bo'lni bo'lganmi? Bo'lni yuqqa sepilgan ekan avtomashinaga. Savdosi bo'ldimi aka? Qanchagacha bermay qo'ygansiz? Hamma har to'plab. Yana necha bo'ldi? 32, 33 savdosi bo'lib turibdi. 8 bo'lyapti. Qayerda ekan aka? Yashnobodki, Sarosiyo. Sarosiyo Yashnobod tumanining avtomashinasi. Nomerini aytmang. 99. 99 kodi bular. 167. 30-34. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Sonustram bo'lgan motorda avtomashina, propan gaz ballonlari ustanovka qilingan, akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Kraskasi tozami? Kraskasi toza. Mana yon tomonini ko'rinishi. Hop, ballonlarimiz yumshoq ballonlar, yaxshi holatda turibdi. Pastda yangi deb turibdi. Salonimizni ko'ramiz. Mana salon eshik avtoshkalari super variantidan poligimiz bor, chiqol qilinmagan avtomashinaga probeg 129 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda boshqa o'zgartirish yo'q. Hop, audio sistemasi bunaqa, Magic Carpool o'rnatilgan. Hop. Shunkasi bormi? Shunkasi ham. Shunka qilinmagan, desha mana. Eshik avtoshkalari mana. Poligimiz bor orqada ham chiqol qilinmagan, linonim qilingan ekan. Mana yon tomonidan ko'rinishi. Mana gaz ballonlar. Mana choklari zapas ballonlargacha joyiga turibdi. 60 million deyapti. Narxi 60 million narx bo'yicha. Variantiga ham bormi aka? Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Denovnikimi? Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Variantiga bermaysiz. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qancha savdosi bo'lgan? 55 million savdosi bo'lgan. 55 million bo'lgan. Tepasi bilan kelsa bo'ladi, ha? Nomeringiz? 97. 97 kodi bular. 554. 554. 21, 26. Qo'shim bozorda. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Sons Tramlior motorli avtomashina. Hop, metallar ustanovka qilingan. Mana chok qismlari. Saka diska ballonlar qo'yilgan ekan avtomashinaga. Hozir ballonlarni ko'rsatamiz. Holatini. Holati yaxshi darajada, ideal darajada. Salonni ko'ramiz.
Salon eşik aşıkları. Hop, ana poli küçük hal hamansı var. Avuda sistemansı ham. Yaşısından turuptu. Parabek 481 bin kilometre masum ham basıp etken. Orkasını. Sonra. Şumkası yok ha? Şumkı yok. Bana son tarafından görünüşe. Orkası da temir metan. Orkası. Çokları. Kapak kolonları. Masum var. Aka bunun narxi qancha bo'lyapti? 38. 38 million narx qancha? Varianti bormi? Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersin? Kelishda bo'ladi variantiga ham. Nomerlaringiz? Telefon nomer. Nechilik ekan? 99 kodi bilan. ...536... ...33-38... Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2003 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Xo'p, yil necha motorlarimiz? Donus motorda ekan. Bru 5 ekan, Donus Bru 5. Ana chok qismlarimiz. Kraskasi qanday ekan? Yozuvlari sonoqli qilingan. Kraskasi bor. Ular yemagan mashina. Balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. Hali yangi holatda turibdi. Opsional eshigi yaxshilar super varianti. Bolik bor, chiqol bor avtomashinada. Probek 355 000 kilometr masofani bosib o'tgan. Mana audio sistemamiz. Hop, tepada antradorlarimizgacha bor avtomashinada. Shunga yo'q. Mana eshik yaxshiliklari. Orqada ham poliglarimiz bor, chiqolimiz ham bor. Mana tomonlarda temir metan. Soklarımız, zafas balonlar joyiga turibdi. Aka narx qancha bo'lyapti buni? Aka narx qancha ekan? Qancha bo'lyapti narx? 40 million narx qo'ysa, varianti bormi? Variant yo'q, faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Toshkentdagi. Aha. Toshkent viloyatida avtomashinasi ekan. Nomerlaringiz 99. 99 kodi bilan. 727 4255. Dokumentlar tamom bo'lmaydi? Yo'q, javob. Dokumentiga javob. Mana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2008 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 son tramvaylar motorida super kontener variantida manakan. Akkumulyatorlarimiz yangi, metallarimiz ustunlikka qilingan avtomashinaga. Kraskalari toza. Avtomashina. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan yangi balonlar. Hop, salon. Super. Polikbor, chiqol bor. Hop, bar bor. Hop, audio sistema ko'rib turibmiz. 120 000 probek. Salonni qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Shunka bormi? Shunka yo'q. Avtomatdagi bir qaysi qarshiqalari mana orqada ham Lenonim bor. Necha million turib qol bor. Aka menikini olib qo'ying. Sizning tarafdan ko'rinishi mana. Orqada temir metan. Orqa choklarni ko'rib turibmiz. Zapas balonlar kelsa bor. Narx qancha bo'lyapti aka buni? Narxi 70. 70 million narx qo'yishyapti avtomashina. Varianti bormi? Varianti yo'q. Varianti yo'q, faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Aha, nomerlaringiz? Telefon nomer. 99 kodi bilan. 504 91 91 raqamlari.
Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Besmi bu aka? Prostoymi? Ha, eksport variantiga. Matiz, xo'p, metallar ustunlikka qilingan. Motorlarda kamchilik yo'q aka? Yangi motor 2 bo'ldi motor. 2 bo'ldi, motor akkumulyatorlar ham yangi qo'yilgan ekan. Bu tarafdan ko'rinishi balonlarimiz o'rtasida senda turibdi. Salonni ko'ramiz hozir. Salon eshik ochganlar mana. Salonimizda chiqolarimiz bor avtomashinada. 189 000 probek. Audio sistemamiz. Hola, poliklar qo'yilgan ekan. Arqasini ochib ko'ramiz. Orqa eshik ochganlar. Orqada ham chiqol bor, polik qo'yilmagan hol. Kraskasi toza. Tamam ko'rdingizlar. Metan ham benzinga yuradi. Mana metan. Bu nechtalik metan bu? 35 talik metan ekan. 150 km yuradi. Shu bilan bir to'ldirsa 150 km yuradi. 15 mingga zapravka. 15 mingga zapravka bo'lsa 150 km yuradi. Mana o'n taraflardan ko'rinishi. Narx qancha bo'lyapti endi? Narxi 35 deyapti. 35 million narx qo'ysa kelishtirib beradi. Varianti ham bormi? Yo'q, varianti yo'q. Faqat narx qilsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Denovda o'ziniki? Aha, savdosi qanchacha bo'ldi? 31,5 berilmadi. Tepasi bo'lsa? Ha. Kelishsa bo'ladi. Nomer? Nomer 91. 91 kodi bilan. 981. 981. 71 qarig'i bor. Tiko avtomashinasi mana. Ko'rib turibman siz avtomashinaga. Xola. Gaz balon yo'qmi deyman, ha? Gaz balon o'rnatilmagan desam. Salonni ko'ramiz mana. Salonlar. Eshik ochib keladi. Mana keyin polik chiqol hamma narsasi bor. 148 000 yurgan. Xo'p, tepa tom qismlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, mana tom qismlarining ko'rinishlari. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Yon taraflardan to'liq ko'rinishi. Ha, motorlar tushdi. Bo'ldi, hamma joyni ko'rsatdik. Motor hech qayerga qadamaydi, hech qayerga. Yo'q, qadamaydi, hamma joy zakon. Balon yangi motor bilan tushgansan. Motor qilingan chot yangi motor. Aha, chotga mashina. Qobilsiga. Hech qanday kamchilik yo'q. Narxi? Narxi 32 deb kelishtiramiz. 32 million narx qo'yishdan kelishtirib berishsa. Varianti ham bormi? Yetmay qolsa, odam ichga bora. Aha, nomerlar 99lik. 99 qoldi bular. 114. 114. 73 33. 73 33.